Elhamdülillahi, elhamdülillahi, es-salatu ve's-selamu ala Resulillahi, emma ba'du. Muhterem ehli İslam, aziz mümin Müslümanlar, es-selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a hamd olsun, yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun, bana ibadetlerini eda etken bulduk, cenazeler okulgen bulduk. Aramızdan lütf ketgan bu otaxonni Allohim mag'firati va rahmat etsin. Shuncha odamni duosiga ma'nand bo'ldilar, shuncha odamni duosiga ilindilar. Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir arobiy keldi asr namozidan so'ng dedi: "Ey Allohning rasuli, Allohim meni gunohimni kechiradimi?" dedi. Savolni qarang. "Ey Allohning rasuli, meni gunohimni Alloh kechiradimi?" Hazret Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Taharet olgan miding? Olgan edim ya Resulullah. Biz bilen koşulup asır namazını ada ettin mi?" "Ada ettim ya Resulullah. Undaq bosa günahini Allah keçiripti" dediler. Braderler, minglegen adam, yüzlegen adam dualar kıldık. Bu ötken otaxonni haqlariga istiğfarlar aytdık. Allah'ım barcha mu'minu mu'minatlarını mağfiret kıyın. Katarı da bizziyem mağfiret kıyın. Allah'ım hemen khaufu recaude kişi behbud emes meşrep kim yamallık yakşılığın tongle barıp hudadan sor. Hazreti Meşrep ettiler ki sen vıtırvarıp brownie yakşıge yamange çıkarmagin. Hemmeni Allah'dan ümidi bar, hemmeni Allah'dan korkuğu bar. Hammani Allohdan umidi bor. Hammani Allohdan o'ziga yarasha qo'rquvi bor. Kimni yaxshi yomon ekanligini qiyomatda Allohdan so'raysan, deyapti Hazrat. Allohim dunyo va oxiratda yaxshilarni qatorida hisob etgin. Muhtaramazlar. Imom al-Buxoriy hazratlarini demak al-Adab al-Mufrad asarlardan 7-chi bob, 8-chi bob ketma-ket ikkita hadisni aytib qo'ygan bo'lamiz. O'rtada ta'til bo'ldi, o'rtada ozgina dam olgan bo'ldik. Alloh tabarak va taolo bundan buyog'iga amallarimizni bar davom etsin. 15-chi raqam bilan belgilangan hadisdan 7-chi bob bab uququl validayni ota-onaga oq bo'lishni gunohi haqida. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qol qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا قالوا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين وجلس وكان متكئا ألا وقول الزور ألا وقول الزور ألا وقول الزور ما زال يكررها حتى قلت ليته سكت رواه البخاري أبو بكر ايتدلر حضرت پیغمبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحمت ايتدلر sizlerge uç katta günahını haberini bireyim mi? Sahabeler, ashablar, biraderler, en katta günahını, üçte katta günahını, haberini bireyim deyip üç meratebe soradılar. Şunda Hazreti sahabiler, "Are ya Resulallah, elbette ya Resulallah, birin haberini, urgetin bizge, üçte oşa katta günahını, haberini berip koyun." Hazreti Peygamberimiz merhamet ettiler. "Allah'a şirk keltiriş" dediler. Ota-onaga oq bo'lish dedilar. Shunda bemalol bahuzur o'tirgan ekanlar o'rnilardan qo'zg'arib ketib suyanib o'tirgan edilar. Bahuzur bemalol yoyilib o'tirgan edilar. Birdan o'rinlardan qo'zg'alib ketib xuddi turgudak bo'lib nohaq guvohlik berishdan yolg'on guvohlik berishdan, yolg'on guvohlik berishdan deb qaytaraverdilar, qaytaraverdilar.
biz endi Rasulullah to'xtatsalar bo'lardi deb qoldik deganlarni İmam Buxoriy keltiryaptilar. Birodarlar, Allohga shirk keltirish yomon ham gunoh ekan, ulkan azim gunoh ekan. Shuni qatorida ota-onaga oq bo'lish ham azim ekan, katta gunoh ekan. Shuni qatorida yolg'on guvohlik berish ham shunga oid ekan, shuni qatorida ekan. E'tibor bering, shirkni bir marta aytibdilar. Ota-onaga oq bo'lishni yana bir marta aytibdilar. Yolg'on guvohlik berishni esa qaytaraveribdilar, qaytaraveribdilar, qaytaraveribdilar. Ya Alloh, xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonani ko'rib aytayotganga o'xshaydilar, xuddi. Hamma yolg'on guvohlikka to'lib ketdi-ku. Ko'rmaganmiz, tepasida bo'lmaganmiz. Tarmoqlar hammasi shu ahvol bo'lib qoldi-ku. Odamni badnom qilib qo'yibdi-ku. Yoki badbaxtni go'zal ko'rsatyapti-ku. Insoniyat aldanyapti-ku. Bu katta gunohga kirar ekan 8-bob. Babun la'nallah man la'anal validayhi. Ota-onaga la'nat aytganga Allohning la'nati bo'lsin deb nomlanadi. Muhtaram azizlar. Mana shu joyga kelganda Imom al-Buxoriyning hadislari ko'plab kitoblarda turli uslublar bilan ham kelib qolgan. Bizni zihniyatimizda kitobda kelgan uslubidan, yana qo'lingizda shu asardan bo'lsa, boshqacha uslubda kelib qolgan bo'lsa, bizni koyimang, bizdan ranjimang, shunaqa uslublari ham bor. Bizni uslubimiz, bizni zihniyatimizda qolgan, kitobda ko'rgan uslubimiz. بسم الله الرحمن الرحيم سئل علي عن أبي طفيل رضي الله عنه سئل علي رضي الله عنه أخصكم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء ما خصنا الناس كافة قال علي رضي الله عنه ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء إلا ما في قراب السيف فإذا فيها مكتوب لعن الله من ذبح لغير الله لعن الله من سرق منار الأرض لعن الله من لعن الوالديه لعن الله من آوى محدثا رواه البخاري أبي طفيل أيتدلر وصحابي النوملر حضرت علي سؤال بيرشته حضرت علي كرم الله وجهه معلوم كم رسول الله صلى الله عليه وسلم نجيالر بولدلر حضرت پیغمبر مزنی کیولر بولدلر چهار یار تور اولو صحابانه برلر بولدلر اي علي Hazreti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem insaniyetke aytmagan gaplardan sizlerge aytganmilar? Manası Hazreti Peygamberimizge ciyen bu kişi Hazreti Ali Peygamberimizge kiyav bu kişi Rasulullah'a yakın adam. Tabii bu ne kadar soru çıkışı mümkün. İnsaniyetke aytmagan gaplardan hiç sizlerge aytganmilar? Hazreti Ali cevap verdiler. Yok biraderler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hammaga aytgan gaplarini bizga aytganlar, bizga aytgan gaplarini hammaga aytganlar u mana u qilichimni qinida bir hadislarni yozib olganman. Dedilar u qilichlarini qinidan bir maktubni chiqardilar. Unda shu hadis yozilgan ekan. Allohning la'nati bo'lsin, Allohning nomidan boshqaga atab jonliq so'yganga. Allohning la'nati bo'lsin. Allohning nomidan boshqaga atab jonliq so'yganga. Oshirg'ini aytamiz. Allohning la'nati bo'lsin yerni belgilarini o'g'illaganga. Uchinchisini aytdilar. Allohning la'nati bo'lsin ota-onani so'kkanga, ota-onaga la'nat aytganga.
Törtünsüne ettiler. Allah'ın laneti olsun. Bid'atçını tamamını al genge. Şerhi. Braderler, dinimizin mahiyeti de insaniyetini ya ki günahkarını lanetlemegen. Mesela, oğrige lanet bosun, zinakarge lanet bosun, içkenge lanet. Kaytargen, oğurluk kılmaylar degen, içmeyler degen, zinakımaylar degen. Lekin bu joyda to'rtta toifa lanetlanyapti. Birinchisi, Allah'ın namıdan özgege atab canlıq soyish. Muhteremezler. Soqov, soqov bo'lsa ham soyayotgan mu'min musulmon, agar mu'min musulmon bo'lsa go'sht halol degan. Esidan chiqib qolsa ham soyayotganida go'shti halol degan, lekin zangi otamni yo'liga devorsa harom qiladi molni, qo'yni. Undan tashqari la'natga qoladi. Aytmoqchi, bir odobni eshitib qo'ying, muhim odobni. Aqiqa qilyapmiz. Masalan, qizchamizga qo'y so'yapmiz. Xo'sh, nima deydi so'yayotganda? Aytadi. Farazan olaylik, qizchamizning ismlari Hadija ekanlar. Otalarining ismlari Abdulloh. Allohim Abdulloh o'g'li Abdulloh qizi Hadija nomidan aqiqadir. Buni bizdan qabul aylagin deydi-ku, lekin oxirgi so'zi. Oxirgi so'zi bismillahi Allohu akbar deyish shart. Birodarlar, Allohning nomidan boshqaga atalib jonli so'y bo'lmas ekan. Ikkinchisini aytyaptilar, yo'lni belgilarini o'g'irlaganga. Yo'lni belgilarini o'g'irlaganga, muhtaram azizlar, qadim ishoralar qo'yib qo'yar ekamdi taxtadan. Masalan, milini yozib, chaqirimini yozib, masalan, Buxoroyi sharifga 500 kilometr, Qo'qonga 250 kilometr, Samarqandga 300 kilometr deb bunday yog'ochga yozib qo'yar ekan. Ba'zi badbaxtlar haligini o'g'illar ekan. Ana vaqtda o'g'illagan, birodarlar, karvonlar adashib ketar ekan, sarson bo'lar ekan. Minglagan odam jabr chekar ekan. Unga Allohning la'nati bo'lsin debdilar. Uchinchisini aytibdilar ki, ota-onani so'kkanga Allohning la'nati bo'lsin. Gap mana shu yerda edi, muhtaram azizlar. Og'zimizga e'tibor qilmasak bo'lmaydi, tilimizga e'tibor bermasak bo'lmaydi. Ayniqsa og'zimizga kelgan gapni gapirishlik bu gunohdir. Ayniqsa la'nat so'kish. Ota-onani so'kyapti, mumkin emas ekan. La'nat o'qilgan ekan, aytmoqchi. La'nat degani dunyoda xor bo'lsin, oxiratda azobda qolsin degani. La'nat degani dunyoda xor bo'lsin, oxiratda azobda qolsin. Hozirgi ba'zi oilalardan shikoyatlar, iltimoslar, mulohazalar aytishadi. Taqsir, hech ishim yurishmayapti. Ishim orqaga kelgan, ketgan, qarzim bor. Ha, xotinini onasidan so'kar ekan. Baraka topkur. Sen domlaga muomala qilmagin, domlaga savol bermagin. Mana u tilni shirin qilgin, birodar. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la'nat degan ekanlar. Hazrat Ali shuni olib o'qib bergan ekanlar. Imom Buxoriy keltiryaptilar. Va oxirgisi Allohning la'nati bo'lsin bid'atchini tomonini olganga. Bid'atchi muhtaram azizlar, dinimizga, hayotimiz uchun zararlik bo'ladigan, dinimiz uchun zararlik bo'ladigan yangiliklarni kiritayotgan, qo'shayotganlarga tomon bo'lib bo'lmas ekan, ularni tomonini olib bo'lmas ekan. Bitta misolni aytamiz. Masalan, ertalab Bomdodga keldik. 3:52 da azon aytadi. Keling, 4 da azon aytadi deding. 4 da azon aytdi. 2 rakat namoz o'qib oldik sunnatini. Azon aytgandan keyin sunnatini o'qiydi-da endi. Xo'sh, endi yarim soat bor takbirgacha. Shoshma. Quruq bekor o'tirganimdan 2 rakat 2 rakat o'qirmaymanmi? Savob bo'ladi-ku. Deb namoz o'qsa bid'atchi bo'ladi. Noto'g'ri ish qilayotgan bo'ladi. Birodarlar, azon aytgandan keyin o'sha namozdan boshqa namozni o'qib bo'lmaydi. Vassalom. Odam o'ylayaptiki, qancha o'qsam, ko'p o'qsam, ko'p savob bo'ladi deb. Unaqa emas. Bitta qoida bor.
şeriatni köpü hem azı hem şeriatmastır, ozu şeriattır. Muhterem azizler, xulosa şuki canlıq soyuyatken de Bismillahi Allahu Akbar isimizden çıkmasın eken. Xulosa şuki yerini belgilerge tegmeylik eken, adamlarını yolleydigen belgilerge tegmeylik eken, oğlamaylik eken. Xulosa şuki tilimizi şirin kılaylik eken, ota-onadan sokmaylik eken. Xulosa şuki bid'atni boshlamaylik ekan, bid'atchini tomoni bo'lmaylik ekan. Subhana rabbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Kullu ibn adam xato va khayrul xato'ina at-tawwabun. Odam bolasini hammasi xatokor, gunohkor, lekin shu xatokorlarning ichidagi yaxshilari hatalarını çüngelleri, engelleri, tevbe kılgelleri. Tevbe kıldık Allah'ım. Çündük Allah'ım. Eşitmemiz mi, okupmemiz mi, bravo bizge eğitmemiz mi, çünkü hata işler bugüneken. Kayıttık Allah'ım. İstiğfarlar eğitemiz. Günahlarımızın yamallı giden özünge yalvaramız. Allah'ım hidayetine başlayın. Hazret İmam el-Bukhari'dik. Ul zatı ve barakatını ustadları, şagirdleri dek mühendisler, berçelerini gariqi rahmet şahı isteği cennet etkin. Yine hadislerge, yine ilimlerge, yine zikirlerge, köp yıl köp zaman yetkezgin. Vatanımız tinç bosun, yurtumuz abad bosun. Ve sallallahumma ala seyyidina ve mevlana Muhammedin bi fadlika ve karamik bir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Canımla. Barakalla. Zor savol bo'ldi. Mana shuni eshitib olaylik. Zor savol bo'ldi. Rahmat Hojiko. Muhtaram azizlar. Qoldirgan namozini o'qib yurishni odat qilgan shaxsni sohibul adad deydi. Masalan, birov 20 yaşında namaz başlattı. 15 yaşında farz bo'lgan edi. 5 yıl o'qimaganmi? Aytadi ki, 5 yıl o'qimagan namazımını her namazdan aldın ya ki keyin bitta qo'shib borsam ya ki ikkita qo'shib borsam 2 yilda o'qib bo'laman deydi. O'ziga reja tuzib oladi. O'sha odamni otini sohibul adad deydi. U odam bomdoddan keyin ham o'qaveradi, shomdan keyin ham o'qaveradi. O adam şunu okşu vacib bo'ladi. Qolganlar haqida gap ketyapti. Oddiy namaz haqida, kundalik namaz haqida gap ketyapti. Qolgan namazlarını okup bo'lmaydi. Tahiyatul masjidni ham, qolgan namazlarını ham. Lekin hojibam aytmoqchi, qoldirgan qazo namazlarını okşunu niyat qilgan adam o'sha vaqtida bomdod kirguncha qo'shimchasini o'qiydi. Vassalom, vallohu alam bisavobi. Yaxshi boringlar, aynan ilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.